تون کچه یارگه نامه یازدم آمان مه دیب مندن ازاقلرده تون کچه یارگه نامه یازدم آمان مه دیب مندن ازاقلرده سیوشگلر خالنه سورشمسمو جواب کلمده یار تامانلردن سیوشگلر خالنه سورشمسمو جواب کلمده یار تامانلردن بونچلر آسان دلدن چکب کتماق کنگلم گه اتلرنه یقب کتماق ای بونچلر آسان دلدن چکب کتماق کنگلم گه اتلرنه یقب کتماق مقصدین شومده ای ظالم استم گه دنیانه یقب کتماق مقصدین شومده ای ظالم استم گه دنیانه یقب کتماق تون کچه یارگه نامه یازدم آمان مه دیب مندن ازاقلرده سیوشگلر خالنه سورشمسمو جواب کلمده یار تامانلردن سیوشگلر خالنه سورشمسمو جواب کلمده یار تامانلردن qancha tunlar javob kutib o'tdi qancha kunlar ey sana o'ylab o'tdi qancha tunlar javob kutib o'tdi qancha kunlar shu oshiqni holi ne bo'ldi deb javob yozmading xabar olmading shu oshiqni holi ne bo'ldi deb جواب یازمدین خبر آلمدین تون کچه یارگه نامه یازدم آمان مه دیب مندن ازاقلرده سیوشگلر خالنه سورشمسمو جواب کلمده یار تامانلردن سیوشگلر خالنه سورشمسمو جواب کلمده یار تامانلردن Qo'l izlarini biz ekspertizada tekshirganimizda qo'l izlarida boshqa yigitning qo'l izlari chiqqan. Nima? Boshqa bir yigit kishining qo'l izlari chiqdimi? Shuning uchun sen biz bilan birgalikda hamkorlik qilasan. Seni 24 soat ichida ozod etamiz. Agar sen bizga yordam bersang, ana shu jinoyatchini qo'lga olishda yordam bergan bo'lasan. Rozima? Kelishdik. Sansiz umr bog'da boshqa kimim bor axir dunyoda ey qo'ygin qolmaysan siz umr bog'da boshqa kimim bor axir dunyoda deya
takror xatlar yozdim. Bevafoginam javob yozmadi. Deya takror xatlar yozdim. Bevafoginam javob yozmadi. Tun kecha yorga nom yozdim. Omonmi deb mandan uzoqlarda. Sevishganlar holini so'rashmasmi? Javob kelmadi yur tomonlardan. Sevishganlar holini so'rashmasmi? Javob kelmadi yor tomonlardan. Tun kecha yorga nom yozdim.